Mana shu katta trassa. То есть mana bu katta trassa, katta trassadan kirganingizdan keyin mana shu главный yo'l, katta yo'l, полный erkin savdo shaharga kirib ketasiz. Shuni ro'parasida, mana shu yerda, mana qarang, yana o'sha shunaqasiga uzunasiga 50 metr 6 sotikli yer sotilyapti mana. Mana shu joy. 6 sotik kadastrga ega bo'lgan yer sotilyapti. Akamiz pastga telefon raqamini qo'yaman. Narxi 100 ming dollar. Narxi 100 ming dollar. Telefon qilasizlar. Subnautika o'tadigan joyi bor. Xohlasangiz bog' qiling, xohlasangiz uy quring, xohlasangiz magazin, farqi yo'q. Hamma narsaga tortadi. Restoran qilasizmi, kafemi, choyxonami? Bu yerda qay turibdi ko'rsalaringiz, центральный gaz o'tgan. Gazdan umuman muammo yo'q. И свет dan ham hech qanaqa bir muammosi yo'q deyapti aka. Hamma narsa kadastrlari qilingan. Прям вот ko'ryapsizlar, ko'chani yuzida. Buyog'i.